Qiyinchilikda eslanadigan zot emas. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Sog'lar yaxshim, charchayapsizmi? Assas. Ali, biz jiyanni ishi nima bo'ldi? Hozircha bo'sh ish o'rin yo'q edi. Yo'q edi deb birdaniga. Hamma narsaning iloji bor-ku. Mana, ertadan chiqaversin-da jiyaningiz. Aka shu sen sal shoshib turuvdim. Shu o'chirdi bartaraf qilsangiz. Shu men ham xursand bo'lsam, siz ham xursand bo'lasiz. Qo'ymadingiz. Birinchi kolokaga qayta qo'ying. Qora zentra sizga? Ha, qora edi aka. So'radim, 2000-chi o'chirdi ekan sizga. 2000ni 2000 bilan qilib shu ikkinchi o'rinliga qo'ysa bo'ladimi? Bo'ladi. Ertaga mashinani kelib olib ketishingiz mumkin. Chapkalam boray bo'lsin. Belki hammasini hal qilarmiz a? Toy, bir minutga mumkinmi hurmat yuzasidan? Mana o'ke. Toy, hurmat yuzasidan telefoningizdan foydalantirsak bo'lmaydimi? Bo'ladi. 12 mi? Chopilni. U, jigarim, bir minutga mumkinmi? Qani kel. Ey Jumon. Ey, zaiflarga zulm qilar ekansizlar-u, lekin Alloh baribir zaiflarga muhtoj qilib qo'yarkanda. Oyey. Yana kifura jo'natvorlaring pulini yaq qaruvchi. Bo'ldi aka. Toshkent bo'yicha svet yo'q, shag'ammi? Bugun qishdan sotmaymiz, faqat shag'am sotamiz o'zi. Nech pul aka? 24 ming. To'rttasimi? Donasi. Olasam? Assalomu alaykum aka. Faqat nech pul aka? 8 ming ber ukam sen. Aka bayram yo'qmi? Sal bu narsa qilsa bo'ladimi? 1 million. Ha, tushundim men. Lagan. Anjon bir kishi anjon bormi? Assalomu alaykum aka. Vaalaykum assalom. Nech pul aka anjon? 150 ming kam. Kecha 50 ming edi aka. Kam. Ertaga bayram, bab uylaring ketasanlar-ku. Ha, insofsizlar. Odamlarda insof ham qolmabdi edi. Vijdonsizlar. Endi savol. Mo'min qiyinchilikda mo'minga yordam berish kerakmi yoki foydalanish kerakmi? Tez yürüyün mi turibsan? Qaqqa yürüy qaqqa. Men qaqqa qolsan o'da. Nega qaqqa? Mana qaqqa. Aroq, nasha va boshni aylantiruvchi har qanday narsa bizda harom qilingan. Yarashyapti deb o'ylayapsanlar bizaga. Brat, turishlaringni qara. Brat, men shuni 1 minutdan keyin davom ettirib yuboraylu. To'xta, 1 minut xos keladi. Yer torlik qotdimi deyman senga? Voy ne, voyddan betiringni yer torlik qotdimi? Bolla, to'xtanglar. Aralashayotganimga avvalambor uzr so'rayman-da, lekin g'alati ko'rinmoqdi-da, bolla. Musulmonmisiz? Musulmonmisiz? Ha, mas, alhamdulillah bo'ladi. Chetda shunaqa xunuk ko'rinmoqdi, lekin qotgan shilar musulmon kishi bir-birini qalbiga ham azor berib bo'lmaydi o'zi. To'g'ri. Agar u bu nedaruzi meni bo'yotgan bo'lsa, bolla, ming bor uzr. Lekin so'ramoqchi bo'lsalar, ikkinlaringni. Ey Alloh, bilguvchilardanmiz. Amal qiluvchilar qatoriga ham qo'shgan.
Bolla bu ay kuş kale. Mende 400 milyon fayda buldu de. Xullas kolleksiyamga bitta elektrokar zakaz qildim. Undan tashqari 20 million pulim bor bugun kredit mendan top. Ketdim. Men 150 million kushurdim. 001 nomerimni yechib tashab 3 tetti taqib olganman. Undan tashqari 15 million pul bor. Tong ikkinchi kuni mendan kredit. Vo bo'ldi. Ertaga ham tog'da ekamiz. Men boy 500 million navar qildim. Lekin shunga yarasha to'yimni ko'rdilaring. 500 mingdan odam boshi 800 ta odam joylanib jinnisini qilib qo'ydim. Kemagan artist qolmadi, karuchi. Undan tashqari bola bugunga 17 million ortib qoldi. Taruvchi chiqini mendan ketdi. Bo'lmaydi lekin. Tu bola u yerda telefon qilmaydi. Mana do'stlarim chaqiradi, boy olmadi. Aka ehson qiling. Aka. Agar barchamiz ehson zakotlarimizni o'z vaqtida berganimizda bu dunyoda muhtojlar bo'lmas edi. Ko'chaga siz chiqdingiz, go'yo bir quyosh chiqdi, motivatsiya berdingiz, olam nurlarga to'ldi. Xo'jayin, o'zim aytaman shakim. Daniel yeta olmas, shu maxirga non bermas, mindingiz siz ulovga. Bormaymizmi chimyonga? Xo'jayin. Bu idishda suv ichdingiz. Buni ko'zga suraylik. Yana bir gap aytingsiz. Shiyor qilib olaylik. Itni ham tog'a deb maqtaydi zorlar. Pul uchun nomusin sotadi xorlar. Asl yuzingizni oching, soxta maddohlar. Rasulim qoralagan laganbardorlar. Mincha o'xmaqlar sanjob, voy, sekin yopsang bo'lmaydi. Do'kon ketdi. Nima? Do'konimni yopishdi, bo'ldi, bu ham ketdi. Hamma bizneslarim orqaga tortib ketyapti. Nima shunaqa bo'yotgan ekan? Qaysi qilgan gunohim uchun? O'rtog'imsan, etlaring gunohimni yuzimga. Orta? Ben hiç de kalmadım. Atarlıydım. Ola adam gel, adam gel. Adam gel. Koşun, koşun. Adam gel. Cama, bozun bakçı. Bana ben mi de al, baktımızı cama. İşte kutak kutak. Kutaram izendi. Ayo, man İslami, man yaxshi bo'lasan. Qalbing toza. Qalbing toza, qattiq bo'lsin bu gaplarni. Bolla. Bugun bir mazza qilmaymizmi? Endi o'zingga keldik, dastaga qo'ygan hozir. Bo'lmishon. Hayda, hayda o'rta. Nimani tavsiya endi? Ketdi. Gohida gunohlarimizni unutish uchun yana gunoh qilamiz. O'shandan beri uyqumda halovat yo'q, tinchligim yo'qolgan o'rta. Faqat yaqinda betvonman qichim ketmagan iltimos. Hech kim yetmaydi. Hech kim yetmaydi. Orta hoskar. Hech kim kontakt Mani yaqin jigarim Islom o'shandan beri uyqusida halovat yo'q ekan. Shu videoni o'rtog'iga jo'natib qo'yinglar iltimos sizlardan. Assalomu alaykum oqibat guruhi a'zolari. Hani Islom bordi, o'rtog'im shu rasa qiynalayotgan ekan. Hamdardlik bildirib qo'yinglar, faqat aytib qo'ymanglar, men aytganim bilmasin. Islomni problemasi bor ekan, aytmanglar, xo'p. Islom og'aynim yo'q de, o'shandan beri o'g'ish bo'lsin. Okay, qizig'i yo'q, ko'p yib qoldimi? Bo'ldi, bo'ldi, o'rta men. Rahmat. Javob o'shandan beri hammaga yetib yurganmishdi. Odamlarga nisbatan salla sir saqlashni bilasanlar-ku. Ishonchim salla ketmanmandi. Omonatga xiyonat qilmang. Sizning ham kimdadir omonatingiz bordir. Gaplarimizga hech e'tibor berganmisiz? Ilohim 100 yoshligiga kirib yurgan jigarim. Xudo xolasa keng yilan birga nishonlaylu. Ilohim. Do'stligimiz qiyomatgacha bo'lsin. Oldi. Nima dedim? U nima dedi? Ayyo, bo'lishi mumkin emas, o'rta. Voy, o'rta, til tortmay o'ling. Kimlar o'tmagan pirxonada aytyapman? Noursin agar aldasam, o'rta. Nima dedim? U nima dedi? Yaxshi ko'raman. Alloh uchun yaxshi ko'raman seni, jonim. Javo? Xotining bilan gaplashasanmi? Uylanmaganman-ku hali. Bu gaplarni siz ham gapirganmisiz?
o'ylab qoldingizmi? Endi o'ylab gapiring. Shunaqa o'rtog'inglar bormi? Jo'xir aka, qarachi sushi yetib bordim. Hozir mazza qilib cho'plar bilan sushi yeymiz. Ana bu qisqichma qalagidan aytmading? Yo'q, nima? Ixtilofli ukam. Halolmi, harommi bilib bo'lmaydi. Baliq, to'g'ri, dengiz mahsulotlari ikki ixtilofli ukam. Sigaret etdingmi? Yo'q, nimaga? Nimaga? O'qitdan keyin mazza qilib chakmaydim odam. Joni man tekshiryapsan? Men bunga cho'chqa yog'i qo'shilgan, qo'shilmagan qarayotdim. Qo'shilmagan ekan olamiz. Qaq ketyapsan bozorlikdan qolib. Men bugun kechki payt mashinada qolaman. O'shat ketamiz. Cho'chqa yog'i nastiga nima aloqasi bor? Anon qaralaring. Boshida do'ppisi yo'q. Kirib ketyapti hozir masjidga. Makruhmasmi mabodo? To'g'ri. To'g'ri kelaning gapi. Ketdingiz ham? Qayerga? PlayStationga? Yusti tashladigan bor birga. Kulgulik ko'rinayotgan bu ishlarimizga aslida yig'lash kerak.